Aka, haydang, o'lib qoladi. Voy, aka, haydang, haydang, o'lib qoladi. Kim? Qo'li haydab qo'y, aka, o'lib qoladi. Tezroq, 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 aka, tezroq. Aka, gap. Aka, tezroq. Mana yo'y, bunisi остановка dan kelgan. Qaylik, tezroq, aka, o'lib qoladi hozir. Aka, kameraga tushdik u. Ehtiyot bo'l, aka. Mashina to'xtash, mashina chek. Kim? Aka, olib chiqaman. Aka, marazmi, agar zo'r inson ekansiz. Siz bo'lmaganda siyib qo'yardim, aka. Rahmat kattakon. Siyib chiqdim. Hazillashyapsizmi? Men yana bitta o'pib qo'yaman. Hazillashyapsanmi, ukam? Yo'q. Tush mashinaga. Hazillashyapsanmi sen hozir? Yo'q. Nima qilganing bu? Ishni boqaman. Odam umri bilan hazillashadimi, biladi. O'sha o'lim man bo'lib qolay dedi, bilasanmi, man yo'lda. Tushundim, aka, siyim qisayotgan. Gapirayotgan gapingni qara. Nima deganing u siyib tushdim degani? Aka, siyim qisayotgan. O'lyapti deding odamni. Ichvoriy dedim, ukam. Aka, meni ham tushuning. Chiroq Nimani tushunishim kerak? Ey, ko'chada ham siyib kelsang bo'lardi, mani mana bunaqa qilib ovora qilma. Siyishga joy topma. Shtrafni kim to'laydi? To'laysanmi? Yo'q. Запись ham qo'ysanmi sen? Ya tushunaman. Hammamiz ham odammiz. Lekin oddiy so'rasang ham bo'lardi. Aka, oddiy so'rasam hech kim siyishga bermayapti-da. Tushuntirsang bo'lardi, uka. Aka, keyin safar tushuntiraman. Yuring, tamom qilaman. Любой platformadagi videoni скопировать qilib, marshrutga bitta tashlasangiz, 1 sekundda chiqarib berdik, rostmi? Ответственность bostirib chizuvchi bilan round deb yozsangiz, aka, kimdir отчет ni so'raydimi sizdan, aka? Hozir nima kerak bor bu manga? Hozir shuni tushuntirmoqchiman, nima kerak. Mana, любой videongizni dumaloq qilib beradi, aka. Kimdir отчет so'rab qolsa. Buni nomi Hech kimga отчет topshirishga majbur emasman. Buni nomi Sovet instituti, mana shu 740 mingtadan oshgani bizaniki, aka. Qolgani fake. Aka,